assalomu alaykum aziz do'stlar bugungi dasturimizda qanday qilib вvkladka ya'ni сообщество kanopkasini vklaдкasini ochishni o'rganamiz bu o'zbek tilida hamjamiyat deb nomlanadi adashmasam o'zbek tiliga perevod qilinib youtubeda shunday ko'rsatadi сообщество degan hamjamiyat degan вкладкa ya'ni knopka nima uchun kerak chunki agarda siz ba'zi bir postlarni o'zingizni kanalingizda obuna bo'limida masalan youtubeni ko'rayotganingizda ushbu подписки bo'limida e, sizni qo'ygan postlaringiz obunachilaringizga ko'rinadi nima qo'ysangiz ham e, rasm qo'yasizmi опрос ya'ni e, savol javoblari bilan qo'yasizmi yoki bo'lmasam videoingizni qo'yishingiz mumkin ya'ni eski videolaringizni ham masalan ikki oy ikki yil burungi videoyimni mana bunday qilib qo'yishim mumkin buni qanday qilib ochish mumkin birinchidan agarda siz yangi bloger bo'lsangiz va ushbu bo'limni ochmoqchi bo'lsangiz birinchi bo'lib kanalingizga kirasiz просмотр kanali degan ushbu oynaga o'tganingizdan keyin nastroyit вид kanal degan narsa chiqadi avvalambor shunga kirib turib kirganingizdan keyin ushbu шестигранник gaykani bosganimizdan keyin nastroyit вид страницы obzor ushbu ползунокni o'ng tarafga surib yoqib qo'yamiz qo'yganimiz сохрanitь qilganimizdan keyin soxranit qilganimizdan keyin bizda ushbu каstomный o'ziga xos оформления chiqadi xo'sh chiqqandan keyin nima qilish kerak birinchi bo'lib qiladigan narsangiz hafta davomida eng kamida ikki en kunda bir yoki bo'lmasam uch kunda bir video qo'yishni boshlang chunki youtubeni algoritmlari o'shanda sizni kanalingizni пrodviжeniya qilib yurgizishni hammaga tavsiya qilishni boshlaydi shu orqali siz tez orada mingta obunachiga ega bo'lasiz mingta obunachiga ega bo'lganingizdan keyin o'rtacha bir hafta yoki ikki haftadan keyin ushbu oyna paydo bo'ladi oldin aytishardi odamlar hamjamiyat ya'ni сообщество bo'limini ochishlik uchun eng kamida o'n mingta obunachi kerak bo'ladi deb ko'rib turibgiz ko'rib turganingizdek menda uch mingta obunachi bor menda mingta obunachi bo'lgandan keyin paydo bo'lgan bu agarda siz ham hamjamiyat ya'ni сообheство bo'limini ochmoqchi bo'lsangiz faqatgina kanalni nastroyka qilasiz обзор degan joyini yoqib qo'yasiz i keyin videolaringizni doimiy tarzda qo'yib borasiz undan keyin mingta obunachi yigqqaningizdan keyin sizda bir oy ichida adashmasam o'zi aytilishi bo'yicha ikki hafta bir hafta ikki haftada beriladi bir oyni ichida berilishi kerak youtubeni o'zini e, информацsионный центрida aytishi bo'yicha mingta obunachi to'plangandan keyin bir haftani ichida sizga e, ushbu bo'lim ochilib beriladi telefoningiz orqali ham xohlagan videoyingizni ushbu o'zingizni hamjamiyat bo'limida ko'rsatib yuklashingiz mumkin va sizning obunachilaringizni lentasida ushbu narsa chiqadi agarda video yoqqan bo'lsa layk bosib qo'llab quvvatlashni unutmang ushbu video haqidagi fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasiz degan umiddaman shu bilan xayrlashaman xayr sog' bo'ling